Hey salom playback dasturi yana sizlar bilan birga YouTube'da, TikTok'da bugün noyob klip. Juda uzoq izlandik, qidirdik, topdik. Oxiri va nihoyat Baxtiyor Media tomonidan olingan Ulug'bek va Maftuna tez kunda yangi kliplar taqdim etamiz aziz muxlislar. Ulug'bek va Maftuna. Mamam obida qatta joylashgan ekan. Birasa qidirdim, keyin bildim Tojikistondan ekan. Bu trailer, klipni traileri bu. Like. Bizdan bitta like sizlarga ketdi. Telefon yo'qdir, hatto qo'ng'iroqlar qila olmayman. Biz birga bo'lamizmi, bo'lmaymizmi bila olmayman. Nima bo'lsa biz birga chidab yengib o'tamiz. Ko'rdingiz? Bo'ldi. Bo'ldi, mana mana shu trailer. Men yaratdi ko'raman bu klipni, mazza qildim. Ancha bo'ldi bunaqa mazza qilmaganimga. Qani. Telefon yo'qdir, hatto qo'ng'iroqlar qila olmayman. Biz birga bo'lamizmi, bo'lmaymizmi bila olmayman. Nima bo'lsa biz birga chidab yengib o'tamiz. Dronning soyasi ham ko'ringani bir tin. Qizlar no yarim yalang'och o'ynamayotgan bo'lsa ham bir tin, qimmat joylarni ko'rsatmagan bo'lsa ham bir tin. Asosiysi Hyundai avtomobili bor bizni hamkorimiz, dronni soyasi bor, Tojikistonni chiroyli joylari bor, bo'ldi. Ulug'bek va Maftuna bor, bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak emas. Klipni chiroyli ashyolarni qarang, telefonim bo'lsa qarang, ket qani. Yani bir işte bu şedevr bu, bu şedevr. Telefon yoktur, hatta kunguraklar kılamayman. Biz birge bulamız mı, bulmayız mı, bulamayman. Nesin o bulsa biz birge çüzdep yenge bulsamız. Sıla abizat dilini birge bula, sıla abizat dilini. Çünkü birge aşilet o sıla. Ben bu kamandanı, bana Aybey Nigara bulardı bizi de. Bitta ana Ulug'bek va Maftuna ekan, men ko'raman bu klip. Bo'lman, muxlisiman bu komandani. Zargar Media. İyi, ketdi. Davay, hop. Davay. Mikrofon qani? Ashulaga. Ashula, ashula. Avtotyun beton gap yo'q. Tipa yana buni avtotyun etmagan. Mana to'ylardan bularni konsert dasturlari bor. Qani. Mana orqada o'tiribdi o'sha qiz. Men o'sha qizni yaxshi ko'rib qoldim. O'sha dunyoning eng yomon qizi o'sha. Yaxshi ko'rasiz. Men o'sha yaxshi ko'rib qoldim. Men o'sha qizni. Boram Xudo xolisi Tojikistonga. Men bu avtomatli shapkali bilatam zo'r ekanligi. I ketdi. Ovoz qani? Va, ovoz o'chib qoldi. Va. Ey sizlarni muxlisiz, men endi Ulug'bek va Maftuna yaniga baraman. Hop, xullas klipga 10 balli sistemada 10 ball, 11 ball, 11 ball berdim. Men hozir like bosib qo'yib, bularni klipiga obязательно bu komandaga ijodiy parvozlar tilab qolaman. Tojik do'stlarimizga o'zbekchasida chipta Xo'jandga Xudo xolisa to'yiga borsak, obязательно mana shu guruhi kliplariga raqsga tushib beraman hozir. Bitta eshitib oling, men playlistimdan joyladigan muzika qani. Telefon yo'qdir, hatto qo'ng'iroqlar qila olmayman. Biz birga bo'lamizmi, bo'lmaymizmi bila olmayman. Biz obязательно birga bo'lamiz. Maftuna faqat to'yda. Endi Ulug'bek bilan oranglarda bilmayman, tabii shuring o'ray bormi yo'qmi. Men endi sizlarni muxlislarga aylandim. Instagramingizga kirib men ko'rib chiqaman storieslaringizni, publikatsiyalarni. I Mə
Ben çidal, men ise çidab yengib ota olmayman. Klip kaçan çıkadı. Turkun aldın trailerı koyup sile. Tezroq klipi çıkarıyla. Biz arzu qilib kutamiz Özbekistan'da. İcadi parvozlar, salomatlik ve yangi klipler kutib qolamiz. Bu playback dasturida 11 ballik klip bu. Salomat bo'ling. Ulug'bek va Maftunali kliplarini kutib qoling. Ko'rishguncha. Telefon yoktur hatta.